Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Akalar, bugun biz Andijon viloyati Izboskan tumani Yakati-Cho'ra bozoridan boqma buqalar qatoridan sizlarga chiroyli qilib obzor qilganmiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rsanglar, xudo xolasa. Yaxshi buqalarni narx-navolarni yoritib berganmiz akalar. Bugun 17-iyul hafta kuniga juma 2026-yil. Hammaga juma yom borak bo'lsin akalar. Shu buqalar ham akalar 1.25 1.30 plus minusda kelib qolaveradi. Mana 27 milliondan narx aytishyapti. To'rttasiga mana 103 million savdosi bo'lib berishmoqda. Mana sifati zo'r. Boqma buqalar akalar. Mana shu oxirgi o'ziga 26 million savdosi bo'lyapti. Berishmayapti akalar. Videodan oldin bittadan like bosib, kanal mehmonlar obuna bo'lib. Bundan foto qilaverasizlar akalar. Sifati zo'r. Yosh o'spirin buqachalar. Mana shu buqaga ham akalar, bunisi mental, bunisi gibrid. 30 milliondan narx aytishyapti, 25 million savdosi bo'ldi. Mana shu sementaliga berishmoqda. Mana bunisi gibrid. Boylari 1.25 plus minusda 300 kilo oshiq besi bor bularda. Bilasizlar, suvagi og'ir, 300 kilo oshiq kelaveradi besi. Sifati zo'r buqalar. Shu buqalarga 21 milliondan so'rashyapti ekan akalar. Mana gardani uzun. Boqma buqalarda endi 21 milliondan kami bor. Kam-ketigini qilib beramiz deyapti. Sifati yaxshi. Boqma buqachalar. Kelar mana bozorda eng sifatli, yaxshi yo'q semirgan buqasi desak ham bo'laveradi shu buqani. 620 kilo plus minusda kelib qolaveradigan besi bor, lekin yo'qsiz yaxshi semirgan. Kelar 72 mingdan taroziga kami bor narx aytishyapti. 69 savdo qilib turibdi, 69, 70. Yo'qsizligi uchun. Ko'ringlar, yo'qsiz narsa, yaxshi semirgan narsa yaxshi pul bo'lyapti baribir. Ko'ringlar. Shunaqa keladi. Mana qisqacha video qildik endi. Kanalimiz yangi hali, obuna bo'lib kuzatishda davom ettirsanglar, xudo xolasa yaxshi videolar sizlarga ulashib boramiz. Rahmat hammaga, sog' bo'lasizlar.